Ertalabki badan tarbiyasini kanda qilmaydiganlar ishtirokida turli ko'rinishdagi bellashuvlarning tashkil etilishi havaskorlarning ishtiyoqini oshirib, oilalarda sog'lom turmush tarzini qaror toptirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi tashabbusi bilan sog'lom avlod uchun shiorosida o'tkazilgan yugurish marafoni ham yuqoridagi ezgu maqsadlar ro'yobiga xizmat qildi desak mubolag'a bo'lmaydi. Erta tongdan viloyat ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xodimlar va ularning oila a'zolari, tongi badan tarbiya mashg'ulotlarini muntazam amalga oshiradigan havaskorlar shahrimizning At-Termiziy ko'chasida jam bo'lishdi. Ishtirokchilarning xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan barcha chora-tadbirlar risoladagidek tashkil etilgandan so'ng yugurish bahslariga start berildi. Havaskorlar At-Termiziy Fidokor ko'chasi bo'ylab Surxon sport majmuasi tomon harakatlanishdi. Belgilangan masofani bosib o'tishda nisbatan chaqqonlik va irodani namoyon etgan ishtirokchilar birin-ketini marra chizig'ini bosib o'tishdi. Tadbir tashkil esa ishtirokchilarni rag'batlantirishga chog'lanib, marafon yugurishi bahslardan ko'zlangan maqsad muddaoni aytib o'tishdi. Sog'lom avlod uchun shiori ostida sportning yugurish marafoni o'tkazildi. Bunda endi bütün shahrimizdagi yoshlar va xodimlar shahrimizdagi oliy ta'lim muassasalari talabalari ishtirok etdi. G'olib bo'lganlar ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining sovg'alari bilan taqdirlandi. Kelgusida bunday marafonlar tez-tez o'tkazib turishi belgilangan. Taqdirlash marosimida erkaklar va ayollar o'rtasidagi yugurish bahslarida eng yaxshi natija qayd etganlar munosib tarzda rag'batlantirildi. Havaskorlardan biri bo'lib qatnashgan bo'lsam ham, men finalga yetib kela olmadim, lekin shunday bo'lsa ham ertalabdan yaxshi kayfiyat, motivatsiya oldim. Bugungi bo'lgan marafon kayfiyatimiz uchun, sog'ligimiz uchun juda ham yaxshi taraflari ko'p bo'ldi. Marafonda men faxrli 4-chi o'rinni oldim. Bundan juda ham xursandman. O'zi Samarqandlikman. Pedagogika institutida 2-chi bosqich talabasiman. Boshlang'ich ta'lim yo'nalishida o'qiyman. Bu har kungi badan tarbiya mashqlariga chiqaman, lekin bugungi marafonimiz juda ham zo'r bo'ldi. Menga juda ham yoqdi. Kayfiyatimiz a'lo darajada, mazza qildik dugonalarimiz bilan birga yugurib. Nasib bo'lsa, keyingi marafonlarda 1-chi o'rinni olishga harakat qilaman. Sportni juda ham yaxshi ko'raman o'zi. Sport hamisha kishilar o'rtasida birdamlik va hamjihatlikni mustahkamlab kelgan. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi tashabbusi bilan sog'lom avlod uchun shiori ostida o'tkazilgan marafon yugurish ham ana shu maqsadlarga xizmat qildi desak mubolag'a bo'lmaydi.